Loyihalarimizni qo'llab-quvvatlash uchun like bosib qo'ying. Siz bosgan like sabab boshqalar ham ko'rishi mumkin. Alloh Masih ibn Maryamdir degan kimsalar aniq kofir bo'ldilar. Janubiy Afrika arsloni Ahmad Didot. Bu inson Shayx Ahmad Didot minglab yoshlarni ilhomlantirdi. Men ham ularning biriman. Biz oz bo'lsa da boshimizni ko'tarib oyoqqa turishga muvaffaq bo'ldik. Doktor Zakir Naik. Ulug' qahramonimiz Ahmad Didotning tarixi 1918-yili Hindistonning Surat shtatidagi Tatkeshwar shahridan boshlanadi. Otasi Husayn Qosim Didot, onasi Fatima. Otasi qishloq xo'jaligi ishlari bilan mashg'ul bo'lib, onasi ham unga yordamlashardi. Ahmad Didot 9 yoshligida og'ir turmush sharoitidan oilasi bilan Janubiy Afrikaga ko'chib ketadilar. Ko'chib kelganiga ko'p o'tmay onasi vafot etadi. Shunday qilib, u Durban shahrida istiqomat qila boshlaydi. Otasi dehqonchilikdan tikuvchilikka o'tadi. Ahmad Didot 1934-yili o'rta maktabning 6-sinfini tamomlaganidan so'ng o'qishni tashlab otasiga yordam beradi. Avval do'konda tuz sotib, so'ngra mebel fabrikasiga ishga kiradi. Ushbu buyuk islomiy shaxsning shakllanishiga nasorolar o'zlari sababchi bo'lganini eshitib, hayratga tushishingiz mumkin. Ahmad Didot islom ta'limoti haqida hali hech narsani bilmagan yosh bola edi. O'tgan asrning 40-yillarida u ishlagan do'konga nasroniylar kelib, uni jig'iga tegib, turli xil savollar berishardi. Misol uchun, sening payg'ambaring Muhammad Qur'onni Tavrot va Injildan ko'chirib olganini bilasanmi? Payg'ambaringning ko'p xotini bo'lganini bilasanmi? Sening payg'ambaring dinni qilich yordamida targ'ib qilganidan xabaring bormi? Ahmad Didot ularning maqsadi nima ekanini bilgan ham emas. Lekin ularning so'zidan millatchilik qilib kamsitishgani hammaga ayon. Avvaliga nasroniylarning qilig'i Ahmadni g'azabini qo'zg'adi. Ammo keyinchalik u haqiqatdan voqif bo'lish uchun ilm olish kerakligini tushunib yetdi. So'ngra qo'liga tushgan kitoblarni o'qiy boshladi. Shahar kutubxonasiga borib, ko'plab kitoblar o'qidi. Tarix, adabiyot, fizika va mexanika va boshqa fanlar bo'yicha ko'pgina bilmagan narsalarni o'rgandi. So'ngra nasroniylik haqida ularni kitoblari, tarixi va falsafasi bo'yicha ko'plab narsalarni o'rganib chiqdi. Shunday qilib u kutubxonadagi kitoblar, gazetalar va jurnallar hamda hujjatlarni hammasini o'qib chiqdi. Ahmad Didot salohiyatli, dunyoqarashi keng va kuchli notiqlardan bo'lib voyaga yetadi. U tuz sotgan do'konida bir qancha yillar avval berilgan savollarga javob berish vaqti keldi. U Qur'oni Karimning suralari va oyatlarini raqamigacha yod olib, Matfey, Mark, Luka va Iyon deb atalgan 4 tala Injilni ham o'rganib chiqqan. Ruhoniylar Ahmad Didot bilan uchrashishdan qo'rqishib, do'konga ham kelmay qo'yishgan. Ahmad Didot ularni cherkovlarga borib, dam olish kunlarini kutadigan bo'ldi. Kunlarning birida Ahmad Didot hayotini o'zgartiradigan kitobga duch keladi. U Hind olimi Rahmatulloh Umaviyning Izhorul Haq degan kitobi edi. Shayx u kitobida hozirgi davrning nasroniylari bilan bahs munozaralarini faqat aqlga to'g'ri keluvchi tamoyillarini yozgan edi. Ahmad Didot nasroniy ruhoniylari bilan bahs munozaralarida muntazam qatnashar. Shu bilan birga mohir da'vatchi mahoratini rivojlantirar edi. So'ngra Injil olimlari bilan dinlar o'rtasida turli masalalarni muhokama qilish uchun shaharma-shahar kezib yurardi. Shunday qilib uning nomi butun dunyoga ovoza bo'ldi. Odamlar Qur'on va Injilni sahifalarigacha yod olgan inson haqida bir-birlariga aytardilar. Shayx Ahmad Didot islom olamidagi eng kuchli notiqlardan bo'lgan. Nasroniylarni islomga chaqirib, ular bilan munozara qilish uchun 5 qit'ani kezib chiqqan. Shayx Ahmad Didot islomga da'vat qilarkan, zamonaviy texnika apparatlaridan foydalangani uchun uning ochiq da'vatlari, bahs munozaralari butun dunyoga, jumladan Indoneziyadan Senegalgacha tarqalgan. Hozirda uning ko'pchilik videolari YouTube kanalidan joy olgan. 1996-yili Shayx Ahmad Didotning miya qon tomirlarini siqilishi tufayli shifokorlar uni uzoq safarga chiqmasligini aytadilar. Lekin bu ulug' musulmon islomni targ'ib qilish uchun 80 yoshiga kirsa ham Avstraliyaga borib ma'ruzalar o'qib, butun shtatni aylanib chiqadi. So'ngra insult bo'lib,
Ko'zidan boshqa hamma a'zosi harakatdan to'xtab, to'shakka mixlanib qoladi. Shunda ham umidsizlikka tushmagan olim ko'z orqali o'zi tuz sotgan do'konda o'z faoliyatini davom ettirib, dunyoning har tarafidan kelgan ziyoratchilar va o'quvchilarga o'z so'zini yetkazish uchun yorug'lik panelidan foydalangan. 2005 yili 8 avgustda dushanba kuni Islom ummati yana bir ulug' insondan judo bo'ladi. Janubiy Afrika arisloni Shayx Ahmad Didot bu foniy dunyodan boqiy dunyoga safar qiladi. Alloh taolo u zotni o'z rahmatiga olsin. Salchilarni islomni yoqtirmasligining sababi nimada? Musulmonlar bilan salchilar o'rtasidagi kurash qachondan boshlangan? Qur'oni Karimda ortda qolgan uchovlon nomi bilan tanilgan ulug' insonlar kimlar? Bu haqda keyin hikoya qilamiz. Dasturlarimizni kuzatib boring va diniy, dunyoviy va siyosiy bilimlaringizni oshiring. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va like tugmachasini ham bosib qo'ying. Bu qilgan ishingiz boshqalar ushbu videoni ko'rishiga sabab bo'lishi mumkin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.